الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला के फजल से अगले जुमे से इंशाअल्लाह जलसा सालाना यूके शुरू हो रहा है। जलसा शुरू होने से बहुत पहले जलसे का काम शुरू हो जाता है। यूके का जलसा सालाना ऐसा जलसा है Britaniya jamoasining yillik yig'ilishi jalsa saloni Allohning fazli ila kelgusi juma kuni boshlanadi inshaalloh. एक आरजी शहरी बना दिया जाता है। पाकिस्तान में जलसे होते थे तो वहाँ भी Ma'lumki, खानों वगैरह का jalsa ishlari jalsadan ancha ilgari boshlanadi. इंतजाम था, कई लंगर थे। इसी तरह Britaniya jalsasida रिहाइश bir necha kunga vaqtinchalik shahar barpo qilinadi. इससे पहले जब स्कूल और कॉलेज Jalsalar Pokistonda o'tkaziladigan paytlarda रिहाइशगाह होती u yerda bir necha oshxonalar ishlab turishini ta'minlaydigan doimiy oshxona tizimi bor edi. दूसरी रिहाइशगाहें बन गई। Shuningdek, jalsa ishtirokchilari uchun mehmonxona sifatida xos qurilgan joylar ham bor edi. Bundan ilgari jamoaning kulliyoti va maktablari mehmonxona sifatida ishlatilardi. इसके अलावा Ammo रवा के ularni davlat o'z tasarrufiga olgach, boshqa mehmonxonalar barpo की एक qilindi. बहुत बड़ी तादाद को अपने घरों में समो लेते थे। उनका खाना वगैरह लंगर खानों से आता था, जिस जगह पे होते थे वो Mehmonlar sonining juda ko'pchiligi e'tiborga olgan रवा holda के जलसे के chodirlar o'rnatib, मुस्तकिल vaqtinchalik mehmonxonalar ham tayyorlanar edi. और एक लंबे Shuningdek, से Rabva aholisi ko'p sonli mehmonlarni o'z uylariga joylashtirar edilar. Mehmonlar qayerda joylashmasinlar, ular uchun oshxona tomonidan yetarlicha taom yetkazilar edi. कि उनकी ये रौनकें और ये तरबियती Har माहौल holda Rabvada jalsaning tashkiliy ishlari uzluksiz जिंदगी का kechardi. दोबारा हिस्सा बन जाए। Yil davomida ishlab turadigan jalsaning doimiy idorasiga मुश्किल इंसामात qo'shimcha ravishda uzun sinovlardan so'ng आर्जी तौर पर Rabva aholisi ham ज्यादा jalsani tartibga solish tajribasiga ega bo'ldi. के इंसामात ही हैं। Bu xursandchiliklar va tarbiyaviy muhitni hamda xizmatga bo'lgan shijoatni yangitdan hayotlarining bir bo'lagi qilishni Allohdan so'raymiz. Shu kabi Qodiyonda ham jalsa tayyorgarliklari doimiy bo'lib qoldi. Faqat jalsa joyini tashkil qilishning o'zigina eng ko'p tayyorgarlik talab qiladigan ishlardandir. लेकिन लंगरों का मुस्तकिल वहाँ भी इंसान है। इसी तरह जर्मनी में भी बहुत से मुस्तकिल इंसामात To'g'ri, taom va non hozirlash uchun ishchilar Ahmadiy va musulmon bo'lmaganlardan yollanadilar. Lekin u yerda oshxonalar ham doimiy ravishda mavjud. ताज़ा रोटी समझकर खाते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में वो भी शायद एक हफ्ता पुरानी होती है। बहरहाल अगर नहीं होती तो जर्मनी वाले Shuningdek, Olmoniyada ham ijaraga olingan zallarda jalsa o'tkazish sababli ko'pgina tayyorgarlik ishlari doimiy ravishda mavjud bo'ladi. Bu yerda faqatgina taom tayyorlashga to'g'ri keladi. Nonni esa tozadek bozordan sotib oladilar. Lekin men uni bir haftalik non deb o'ylayman. Nima bo'lganda ham olmoniyaliklar xat yetkazishda faoldirlar. tamom insomat arzi insomat Kechgacha menga nonlarning toza yo toza emas ekanligi haqida hisobot yetib keladi. Dunyodagi boshqa davlatlarda ham jalsalar shu kabi o'tkaziladi.
रोटी भी कुछ हद तक ammo xilofatning markazi bo'lganligi sababli रोटी पकाने की, Britaniya jalsasiga kelsak, o'tgan yilga qadar लेकिन हकीकत undagi tashkiliy ishlarning hammasi से muvaqqat shaklda amalga oshar edi. गुज़श्ता 2-3 सालों से तो Islomobodda jalsalar o'tkazilgan paytda u yerda doimiy oshxona bo'lardi. क्योंकि Shuningdek, इस्लामाबाद से खाना u लाने yerdagi nonvoyxona ehtiyojlarini ma'lum darajada qondirardi. रोटी कुछ इस्लामाबाद में पक जाती थी और कुछ बाजार से खरीदी जाती थी, लेकिन बहरहाल इस वजह से Lekin jalsalar Britaniyadagi Hadiqatul इसलिए यहाँ Mahdiy bo'stoniga ko'chgandan keyin इस बात की कोशिश 2-3 yildan beri u yerdagi taom vaqtinchalik oshxonada tayyorlanar edi. नदी में किचन बनाने की Chunki इजाजत मिल जाए taomni Islomoboddan olib kelish qiyin edi. तो आर्जी किचन बनाना पड़ता है, Non esa बड़ा दिक्कत bir qismi Islomobodda tayyorlanib, qolgani bozordan xarid qilinar edi. बहरहाल कौंसिल ने इस साल Qisqacha qilib aytganda, ma'lum qiyinchiliklar bor edi. मिल गई और स्टोरेज के Shu sababli jamoadagi mas'ullar shahar hokimligi bilan Hadiqatul Mahdiyda doimiy oshxona qurish uchun ruxsat olish borasida gaplashdilar. किचन लंगर का तैयार हो गया, Chunki जिसमें अब इंशाल्लाह ताला chodirlarda vaqtinchalik oshxona barpo qilish qiyin bo'lib, उम्मीद है ba'zi jihatlardan xavf ham tug'diradi. लेकिन फिर रोटी का Qisqasi, मसला था। shu yili shahar hokimli मैंने इस तरह तो Hadiqatul Mahdiyda oshxona qurishga ruxsat berish bilan lutf ayladi. रोटी जिस तरह हस्पताल Bu yerdagi omborxona binosi ichki va tashqi tomonlardan yaxshilab ta'minlangach, doimiy oshxonaga aylantirildi. इनको मैंने कहा नई मशीन लगाएं, Inshaalloh u yerda ehtiyojga yarasha taom tayyorlanishiga umid उसके qilamiz. तहफ़्फ़ुज़ात थे, Lekin बहरहाल nonvoyxona muammosi मैंने कहा haligacha मरकज़ mavjud. दे देता आपको, फिर इनको गैरत आ गई थोड़ी सी, Mas'ullar e'tiborini shu masalaga qaratganimda, तो jamoa boshlig'ining odatdagidek nonni bozordan xarid लबनान qilib, से bir qismi Islomobodda pishirilishini xohlayotgani ma'lum और bo'ldi. पाकिस्तान से हमारे एक मुखलिस दोस्त हैं एमडी, Unga उन्होंने वहाँ Hadiqatul Mahdiyda yangi nonvoyxona qurishni aytganimda, यहाँ आके लगाई, xarajatlar sababli u biroz ikkilanib turgan edi. इनको कादियान और Unga रबा में भी markazdan लगाने का qarz तजुर्बा olishni taklif qilganimda, ishtiyoqi jo'shib ketdi va mablag' chorasini topdi. अब लंगर के लिहाज Allohning से fazli marhamati bilan हकीकतुल pokistonlik bir muxlis Ahmadi जलसे के इंतजाम muhandis Livanga jihoz xarid qilish uchun ये ketgandi. इंतजाम है कि वहाँ Jihoz bu yerga olib रोटी पकाने kelingach, के लिए भी uni खाना पकाने के Hadiqatul लिए Mahdiyda उसका भी इंतजाम हो o'rnatdi. गया। बहरहाल U kishi Qodiyon va Ravvada ham bunday jihozlarni o'rnatishda tajribaga ega. Shuning uchun barcha ish aytgandan ham yaxshi amalga oshdi. अभी भी ये इनफरादियत इस जलसे की कायम है कि बाकी दुनिया के जलसों की निस्बत बहुत से आर्जी इंसान Hozirda Allohning fazli marhamati bilan Hadiqatul Mahdiyda doimiy ravishda taom va non tayyorlash tizimi tugal bo'ldi. बारिश हो जाए, Shu qatorda shahar hokimligiga ham shu ishlarga rozilik va ruxsat bergani uchun tashakkur bildiramiz. मसला Lekin तो एक हद तक bu jalsa unda taxminan हल कर लिया जाता है, 30 ming mehmonni kutib olish uchun amalga oshiriladigan ko'pgina muvaqqat tashkiliy ishlari bilan बाकी हैं छोटी boshqa davlatlardagi jalsalardan farq qilib और kelyapti. बाद दूसरे मसाइल हैं वो अभी भी कायम हैं। Ayniqsa yomg'ir yoqqanda वक्त आएगा इंशाल्लाह ताला mehmonlar va yo'llarda muammolar paydo bo'ladi. और बईद नहीं कि ये आर्जी शहर ही Yo'llar muammosiga kelsak, बन जाए। u ma'danli yo'laklar to'shash bilan जैसा yechiladi. कि मैंने कहा आर्जी इंसामात हैं, Lekin mehmonlar uchun hamda oshxona va boshqa ehtiyojlar uchun o'rnatiladigan nisbatan kichik chodirlarda muammolar paydo bo'lishda davom etyapti. वॉलंटियर करते हैं, खुदाम Qisqasi, करते हैं। inshaalloh shunday vaqt keladiki, o'shanda bu muammolar hal bo'ladi. गुज़श्ता जुमे को Ammo इत्तफ़ाक़न में bu vaqtinchalik shahar Ahmadiyya jamoasining doimiy shahriga aylanishi ham ehtimoldan xoli emas. इलावा उन लोगों Men के aytganimdek, जो रोटी muvaqqat प्लांट लगने के shahar बाद qurish uchun उसकी तो amalga oshiriladigan bu tashkiliy ishlarning नौजवान, ko'pchiligini बच्चे और बड़े भी yoshlar va अपने कामों के लिए sog'ligi पहुंचे। yaxshi bo'lgan
ko'ngilli qariyalardan iborat bo'lgan और xizmatchilar जलसे के इंतजामात o'z को qo'llari bilan bajarmoqdalar. 2 हफ्ते 3 हफ्ते पहले ही O'tgan juma kunida आसन रंग में tasodifan जानने की कोशिश Hadiqatul Mahdiyga borib करें। यहाँ ये qolgandim. भी वादे कर दूं U yerda o'sha ko'ngilli xizmatchilarning kattayu kichigini yangi novvoyxonani ishga tushirish bilan mashg'ul bo'layotganini ko'rdim. हमारे वॉलंटियर्स ने हमारे इंजीनियर्स ने Ular jalsaning tashkiliy ishlarini aytgandan ham yaxshi suratda nihoyatga yetkazish uchun अल्लाह ताला हम सबको भी जज़ा 2-3 haftadan buyon harakat qilyaptilar. दे। यहाँ के मयार भी ऐसे हैं Shu o'rinda aniqlik kiritmoqchimanki, बहुत bu nonvoyxonani o'rnatishda ham biror ajnabiy shirkat amalga oshirgani yo'q, चाहे काम कर लें balki और bu vazifani jamoa a'zolaridan bo'lgan muhandis texnik xodimlar va boshqa ishchilar amalga oshirganlar. Barchalarini Alloh mukofotlasin. हुकूमत का इदारा Bu davlatda turli texnik me'yorlar talabiga javob berish ham juda muhim ekanligi ma'lum. Bu yerda ishlash Hindiston va Pokistondagi kabi emas. प्लांट और किचन के U yerlarda nazorat va tekshirish bo'lmaganidan उनके मयार odamlar muvaqqat tarzda ishlaganda इजाज़त भी मिल गई। o'z ixtiyorlari bilan बहरहाल ishlaydilar. कहने का ये मकसद है Masalan, ba'zida simlar osilib yo ilinib qolsa, xilof ish hisoblanmaydi. Bu yerda esa har bir bosqich nazoratdan o'tkaziladi. अल्लाह ताला के फजल से Hukumatning maxsus idorasidan kelgan guruh ishlarni tekshiruvdan o'tkazgach, keyingi bosqichni boshlashga ruxsat beradi. Allohga hamd bo'lsinki, novvoyxona va oshxonaga aloqador barcha talablarga javob berildi va rozilik oldik. हर मामले में Qisqasi, bu tafsilotlarni bayon qilib berishdan maqsadim कुर्बानियां bu yerda Britaniyada ushbu muvaqqat tashkiliy ishlarni ta'minlash boshqa davlatlar bilan solishtirganda ko'proq kuch talab qiladi शोबे हैं तो va Allohning fazli marhamati bilan ko'ngilli xizmatchi ahmadiylar o'z ishlarini ixlos va muhabbat bilan ado qilyaptilar. तो एक खासा Jamoaga जमात vaqt ajratish Ahmadiyning xislatiga aylangan. Ahmadiylar barcha sohalarda qurbonliklar taqdim qilmoqdalar. तरबियत की वजह से Masalan, injenerlar jamiyati o'z ishini qilyapti va tabiblar jamiyati ham unga topshirilgan ishlarni bajaryapti. Shuningdek, ko'pgina boshqa sohalar borki, सब u yerda ham Ahmadiylar खिदमत के o'z ishlariga vaqt ajratmoqdalar. और अपने जिम्मा जो भी Bu ishlar faqat jalsa kunlarida emas, balki yil davomida davom etadi. Ahmadiya jamoasining o'ziga xos xususiyati shuki, uning a'zolari jamoa ishlarini ko'ngilli xizmatchi ravishda bajaradilar. जलसे के मेहमान तो Ayniqsa, yillar davomidagi tarbiya natijasida jalsa mehmonlariga xizmat qilish Ahmadiylarning o'ziga xos xususiyatlariga aylandi. और दीन भी Erkak va ayol va kattayu kichik barchalari jalsa kunlarida mehmonlarga xizmat ko'rsatish uchun g'ayratga to'ladilar va ularga yuklatilgan ishlarni ishtiyoq bilan bajarishga kirishadilar. हमारे मयार Doimo shunday bo'lishi kerak. Jalsa mehmonlari aslida Masih Mavud alayhissalomning mehmonlaridir. हमारे थे Shuning uchun एक मेहमान आ bu mehmondorlik diniy va yuksak axloqiy ish hisoblanadi. तशरीफ लाए और फरमाया Bizning me'yorlarimiz yanada ko'proq ko'tarilishi va yaxshilanishi uchun Masih Mavud alayhissalomning mehmonga hurmat ko'rsatish me'yorlari haqida xabar bermoqchiman. बाहर आ गया Kunlardan bir kuni Janobimiz Masih Mavud alayhissalom uyda betob holda yotganlarida mehmon keldi. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का Unga mehmon kelganligi aytilganda tashqariga chiqdilar va करने की जरूरत mehmonning haqqi bor. क्योंकि जिन Negaki u mashaqqat tortib keladi. का आज हमें मौका दिया Shuning जा रहा uchun है ushbu haqni ado qilish uchun chiqdim dedilar. बल्कि एक दीनी मकसद के लिए सफर करके आने Bugungi वाले kunda bizlar ham Masih Mavud alayhissalom mehmonlarining bu haqlarini ado qilishga ehtiyojimiz bor. Chunki bizga mehmondorchilik qilish uchun buyurilgan bu mehmonlar shunchaki mehmon emas, दीनी तरबियत के सामान करें balki diniy maqsad uchun safar mashaqqatini tortib keladilar. कि आपस में प्यार और भाईचारे और मोहब्बत की फिजा को कायम करेंगे Ular jalsaning 3 kuni mobaynida Alloh va uning rasuli aytgan narsalarga quloq tutish uchun, diniy va axloqiy tarbiya olish बड़े uchun, अच्छे हालात में muhabbat va do'stona vaziyat yaratish uchun keladilar.
यहाँ आते हैं, यहाँ तो दुनियावी आसाइश के लिहाज से ko'pgina mehmonlar safarda mashaqqat chekib keladilar. लेकिन फिर भी आते हैं। Ba'zilari o'z uylarida farovonlik va yaxshi sharoitlarda yashaydilar. Ammo bu yerga kelgach, jalsa kunlarida tirikchilikni yengillashtiruvchi choralar borasida katta qiyinchiliklarga uchraydilar. Lekin shunga qaramay keladilar va qiyinchiliklarga chidaydilar. Ba'zi mehmonlar kambag'al bo'lib, Masihi Maud alayhissalom nidolariga javob berib, xalifa bilan uchrashish hamda uning kalomiga quloq tutishga rag'bat qilgan holda jalsaga uzoq yurtlardan faqat jalsa barakatlariga erishish uchun to'g'ri. MTA kanali Ahmadiya olamini bir-biriga juda yaqin qilgan bo'lsa ham, jalsa muhitining o'ziga xos ta'siri bo'lib, u mavjuddir. Hozirgi paytda safar qilish oson bo'ldi va o'sha mehmonlar biror qiyinchilikka uchramaydilar degan fikr hayolimizga ham kelmasligi kerak. Yo'q, unday emas. Balki ularning oralarida turli kasalliklarga duchor bo'lishiga qaramay, safar mashaqqatlarini ko'taradigan qariyalar ham bor. Boshqa ba'zi birovlar bo'lsa, aytganimdek, jalsa tufaydagi uydagi farovonlikni tark etib, chodirlarda yotadilar va uylaridagi faxrli taomlardan ko'ra oddiy taom tanovul qilishni afzal ko'radilar. Demak, o'sha mehmonlarning bizning zimmamizda katta haqlari bor. Mehmonlarning aksariyati Allohning fazli marhamati bilan faqat jalsada hozir bo'lish uchun keladilar. Ko'rinib turibdiki, safar xarajatlari ham oshgan. Shu bilan birga ularning narxlarini ko'tarishga e'tibor qilmay kelmoqdalar. O'sha mehmonlarni izzat hurmatini joyiga qo'yish bizga vojibdir. Niyatlari Allohning rizosiga erishish bo'lgan o'sha mehmonlar katta ehtiromga sazovordirlar. Boshqa bir munosabat bilan Masihi Maud alayhissalom mehmonlar borasida shunday dedilar: Sizlar ba'zilarni biladigan va ba'zilarni bilmaydigan juda ko'p mehmonlar kelishdi. Shuning uchun barchalariga izzat ikrom ko'rsatmoqqa ahamiyat berib, ularga loyiq mehmondorchilik qilish vojibdir. Sizlarning mehmonlarni xursand qilishingizga ishonaman. Barchalariga xizmat qilinglar. Masihi Maud alayhissalomning diniy maqsad bilan va Allohning roziligiga erishish niyatida kelgan mehmonlariga xizmat qilishga yaxshilab e'tibor berishimiz kerak, toki Masihi Maud alayhissalomning ishonchlarini oqlaylik. Qalblarimizda mehmonlarga xizmat qilish tuyg'usi bo'lishi kerak. Bu ularning bizdagi haqlaridir. Qayerda bo'lmasin, bizga xizmat buyurilsa, ushbu haqni ado qilish uchun kuch sarflab harakat qilishimiz kerak. Bu ish Masihi Maud alayhissalomning ishonchlarini oqlash uchun har bir amal qilguvchining esida bo'lmog'i kerak. Toki ey Allohning Masihi, ey Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sodiq suyuvchisi, bugun biz sizning barcha nasihatlaringizga amal qilyapmiz. Haqiqatda har bir Ahmadiydan kutiladigan narsa shu. Bir asrdan ko'proq muddatda cho'zilgan uzoqlik sizning bizga bo'lgan ishonchingizdan g'ofil qilmadi. Balki yoshi qarilarimiz, kattayu kichiklarimiz va erkagu ayollarimiz barchalari bu vazifani ado qilish uchun tirishib harakat qilmoqdalar va Allohning izni bilan shunday davom etadilar deyishga qodir bo'laylik. U kishining bu nasihatlari va tashvishlari doimo ko'z o'ngimizda bo'lsin, toki unga amal qilaylik. Masihi Maud alayhissalom deydilar: doimo mehmonlarning aziyat chekmasliklari ustida fikr yuritaman. Birodarlarga ham kuchlari yetguncha ularni xursand qilishni nasihat qilaman. Mehmonning qalbi
shisha kabi nozik बहुत bo'lib, अहम नसीहत है। kichik bir zarba ham ये uni सिर्फ हमारा sindiradi. ज़बानी अहद ना हो बल्कि अमली नमूना हो। अब दुनिया Bu के juda muhim मुख्तलिफ nasihat ममालिक bo'lib, में unga faqat og'zaki iqror bo'lmasdan, balki voqelikda unga amal qilish ham kerak. लेकिन यहाँ खास तौर पर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से मुख्तलिफ कौमें जलसे पर आती हैं। Jamoa bo'linmalari dunyoning turli davlatlarida o'z jalsalarini o'tkazadilar मयार va u yerga mehmonlar keladilar. बर्दाश्त Lekin का मादा मुख्तलिफ Britaniyadagi jalsaga turli davlatlardan turli millat vakillari kelishadi. Har bir qavm va toifaning o'ziga xos me'yorlari bor va sabr darajalari, gapirish uslublari va hissiyotlarni namoyish qilishlari ham turlicha. इनकी तरजीहात Shuningdek, मुख्तलिफ हैं। bizdan kutadigan narsalari, talablari ham turlichadir. बड़ी हिकमत Shuning से uchun मामला करना ularning har biri bilan hikmat ila muomala इसके लिए qilishga हज़रत ehtiyoj मसीह bor. इस्लाम की Agar shunday qilsak, नसीहत barcha ishlar हमेशा हमें o'z-o'zidan सामने रखनी चाहिए। to'g'rilanadi अगर ये सामने होगी va Masihi Mavud alayhissalomning mehmonning qalbi shisha kabi nozik bo'lib, kichik bir zarba ham uni sindiradi degan so'zlariga e'tibor qilgan bo'lamiz. अगर हर खिदमत करने वाला इस नसीहत को पले बांध ले तो कभी छोटे मोटे मसाइल भी पैदा होते हैं, इल्ला माशाअल्लाह वो पैदा ना हो। Agar har bir amal qilguvchi शिकायत कभी नहीं हो, ushbu nasihatga yaxshilab amal qilsa, या किसी का hatto मकसद हो ही kichik शरारत करना, muammolar ham paydo bo'lmaydi. तो वहाँ तो बहरहाल बाज़ दफ़ा सख्तियाँ भी करनी पड़ती हैं। गुज़श्ता साल Va shikoyatlar umuman chiqmaydi. औरतों में खाने की दावत के दौरान Ammo biron kishi एक खातून yomonlikni tarqatishga jazm बड़े qilsa, दूर-दराज इलाके से आई थी, bunday hollarda नाराज़ inson होकर ba'zida biroz dag'allik ishlatishga majbur इसमें bo'ladi. गलती किसी कारकुन की थी या नहीं थी, लेकिन हमें इसको बहरहाल तस्लीम करना चाहिए, तभी इस्लाह हो सकती है। O'tgan yili xonimlar dasturxonida uzoq davlatdan kelgan bir xonimni g'azablantirgan noloyiq hodisa ro'y इस bergan edi. मर्तबा Shunday तकरीर के hollarda मेहमानों में bu xato biror xizmatchining xatosi bo'lishi yo bo'lmasligidan qat'iy nazar, खास ख्याल रखने की biz जरूरत uni o'z xatoyimiz deb tan olishimiz kerak. तकलीफ न हो। Bunda faqat uzr so'rashning o'zi kifoya qilmaydi, जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, balki जैसा कि मैंने bunday ish boshqa takror bo'lmaslik chorasini ham ko'rish kerak. Tabshir idorasining erkak va ayollar bo'limlari kutib olgan mehmonlarga baravar xizmat qilishga yaxshilab e'tibor berish kerak, toki birov aziyat chekmasin. Chunki u mehmonlar tashqi davlatlardan keladilar. Garchi barcha mehmonlar bizning mehmonimiz bo'lsalar ham, ularga e'tibor berishimiz kerak. कि बहुत सारे वाकफीन नौ और वाकफात नौ Nima bo'lganda ham उम्र को पहुंच चुके shu हैं, bo'limda और ba'zi तैयार o'zgarishlar हैं, joriy अपने काम qildi. को संभाल सकें। Ular boshqaruvga xos narsalardir. जमात की खिदमत Ya'ni करके संभाल रहे हैं। boshqaruv hay'atini o'zgartirib, yangi vaqf qilingan yigit-qizlarga vazifata topshirdi. मुझे उम्मीद है Alloh इंशाअल्लाह taoloning bizga qilgan fazli marhamati tufayli ko'pgina yangi vaqf qilingan yigit-qizlar jamoa ishlarining mas'uliyatini o'z zimmalariga olishga tayyor yoshga yetib qoldilar. बेहतरी नहीं आया करे। Ba'zi ulardan jamoa xizmati sohasiga doimiy ravishda kirganlar va bu ishlarni vaqtinchalik qiladiganlar ham bor. Umid qilamanki, bu bo'linmadagi tizim va safar उस तरह आसमान रंग में tizim bu खिदमत safar करने वाले हैं। oldingisidan yaxshiroq bo'ladi. Lekin bilib qo'yinglar, yaxshi o'zgarishlar faqat shaxslarni o'zgartirish bilan bo'lmaydi, balki Alloh taoloning fazl va karami bizga hamroh bo'lishi hamda eng yaxshi suratda va Alloh bizdan xohlaydigan uslubda amal qilishga muvaffaq bo'lishimiz uchun मेहमान नवाजी के Allohga ज़िम्मन duo में qilishingiz kerak. मैं इस बात की वजाहत करना चाहता हूँ कि इंग्लिस्तान के रहने वाले अहमदी और ख़ास तौर पर लंदन में रहने वाले अहमदी ये ख्याल रखें, Allohdan tavfiq so'raymiz va duo qilamizki, यानी बैरून biron मुल्कों xil से आने वाले tushunmovchilikka olib keladigan narsa sodir bo'lmasin. Mehmondorchilik xususida yana shuni ham aytmoqchimanki, 3000 Britaniyada yashovchilarning barchalari, ayniqsa Londonda yashovchilar, tashqi davlatlardan keluvchilarni o'z mehmonlari deb hisoblasinlar. है, किसी काम की Odatda या नहीं है। ularning soni 3000 ga yaqin bo'ladi. उनको Agar ख्याल रखना चाहिए। taklifnoma yuborilganlarning barchasi viza olishga muvaffaq bo'lsalar, bu son oshishi ham mumkin. यूके में रहने वाले मेहमान की, क्योंकि Shuning यूके में uchun रहने वाले मेहमान भी Britaniyadagi ahmadiylar उनकी ड्यूटी नहीं है।
xoh xizmat topshirilgani यहाँ के रहने va वाले xoh मेहमान topshirilmagani bo'lsin, जब किसी बाहर tashqi से आने वाले davlatlardan मेहमान से keluvchilar राब्ते में हों ularning mehmonlari ekanligini तो bilib समझें qo'ysinlar. कि यूके में रहने वाला हर Xizmat अहमदी topshirilmagan va मेजबान Britaniyaning boshqa shaharlaridan और keluvchi बाहर से आने birodarlar वाला ham mehmondirlar. मेहमान है Lekin afzal या ये समझ ko'rmoqni लें taqozo qiladigan कि biror ish अगर chiqqanda बाज़ खास हालात afzallik में Britaniya tashqarisidan बरतानिया keluvchilarga से आए bo'lsin. हुए मेहमानों और बैरून बरतानिया आए हुए मेहमानों के लिए Bunda mahalliy किसी aholi तरजीह का सवाल पैदा हो o'z afzalliklarini mehmonlar तो uchun बैरून qurbon बरतानिया qilsinlar. मेहमानों को पहली तरजीह मिलनी चाहिए O'zlaringiz mehmon और यहाँ के bo'lganingiz रहने वालों को holda बहरहाल कुर्बानी देनी ba'zi चाहिए उनके लिए holatlarda mezbon bo'lishlaringizni esda saqlanglar. Bu faqat बस ishchilarning ये vazifasi हमेशा याद emas, रखें balki आप bu fikr बाज़ हालात में barchangizning मेहमान xotirangizda होते हुए भी mustahkam मेजबान qolsin. हैं सिर्फ ये ड्यूटी वालों का ही काम नहीं है Va boshqalar uchun qurbonlik qilishga tayyor turing. उसी करने की Shunday जरूरत है qilsangiz, ro'parangizda go'zal jamiyat paydo bo'ladi. और Ba'zi इसको वसी करते हुए hadislarda फिर o'qiganimizda आप अपने आप को कुर्बानियां देने वाला बनाएं और जब ये कुछ होगा तो फिर एक खूबसूरत मुआशरा हमें नजर आएगा mehmon bo'lishdan ko'ra जब हम बाज़ अहादीस को doimo देखते हैं mezbon bo'lishni xohlab तो ख्याल qolamiz. आता है कि मेहमान बनने के बजाय मेजबान ही बने रहे मेहमान नवाजी भी Chunki hadisda kelganidek, कि मुताबिक mehmondorchilik मेहमान की निशानी है। mo'minning एक alomatlaridan. हदीस में आता है हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan kelgan hadisda u kishi dedilar: वो मेहमान की इज्जत Kimki एहतराम करे Allohga va oxiratga iymonli bo'lsa, mehmonga lafzov izzat ikrom ko'rsatsin. मेहमान की Kimki mehmonini izzat ikrom इज्जत qilmasa, एहतराम uning ना करने Allohga वाला va oxiratga iymoni अल्लाह zaif. यौम आखिरत Masih Maud alayhissalom पर ईमान में bizlarni takror mehmonga Bas, izzat ikrom Hazrat ko'rsatmoqqa Muhammad e'tiborimizni alayhissalom ne qaratganlarida uni बार janobi बार va xo'jayini Muhammad Mustafa mehmon navoziga sallallohu tavsiya alayhi dilayi. vasallam hamda तो अपने आका Qur'onning amriga binoat सल्लल्लाहु qilganlar अलैहि वसल्लम toki के इरशादात की वजह unga से amal qilib कुरान iymonimizni करीम mustahkamlaydi. इसलिए कि हम Rasululloh sallallohu अपने alayhi ईमानों vasallam boshqa bir मजबूती पैदा hadisda birodaringizni फिर एक ochiq हदीस में chehra bilan kutib olishingizni हजरत ham सल्लल्लाहु katta अलैहि वसल्लम yaxshilik ने deb hisoblaganlar. अपने भाई से खंदा पेशानी से पेश आने Demak, को भी jalsa बड़ी नेकी ishtirokchilari jalsaning 3 kuni Ustoz mobaynida din turli-tuman din yaxshiliklarga din erishadilar. Shuning uchun इसमें bilib qo'yinglarki, birodarlaringizni lekin ochiq chehra bilan kutib olishingiz ham katta yaxshilikdir. इनके अलावा भी Kishi bu yaxshilikka erishish uchun juda ko'p fursatga खंदा ega पेशानी bo'ladi. से Chunki unga mezbon bilan Pesh birga aytib mehmon ham erishadi. Ayniqsa इससे मुख्तलिफ jalsaning मौके पैदा होते tashkiliy रहते ishlar bilan mashg'ul bo'layotgan हैं मेजबानों को भी ishchilarga पैदा aytamanki, होंगे और garchi मेहमानों को inson भी पैदा होंगे uzluksiz ko'p ishlashi तौर tufayli पर biroz ड्यूटी asabiylashsa-da, देने वाले कारकुनों nima को मैं bo'lganda कहूंगा ham o'zaro ochiq chehra वो bilan आपस में muomala qilib, ochiq chehra bilan एक gaplashinglar. दूसरे से ताल्लुकात में भी Mas'ullar ham बातचीत में qo'l ostilarida ishlayotgan थकावट की वजह ishchilar से bilan बाज़ दफ़ा ochiq chehrada muomala आदमी qilsinlar. चिढ़ भी जाता है तब भी खंदा पेशानी से पेश आए और अपने अफसान Ba'zida जो हैं ishchilar shunday hollarga duch keladilarki, खंदा masalan, पेशानी से पेश ba'zi joylar va ba'zi yeguliklar muayyan kishilar uchun tayyorlangan bo'ladi. कारकुनों के लिए बाज़ दफ़ा yoki ऐसे मौके ba'zi पहले पैदा होते रहे idoralardagi muzlatgichlarda कि mas'ullar uchun yeguliklar बाज़ जगह qo'yilgan मखसूस bo'ladi. हैं या बाज़ खाने पीने की चीज़ें मखसूस कर दी ishchilar गई shundan जहाँ दफ्तर suzishsalar, बनाए गए ba'zi तो फ्रिज रख दिए गए तो noroziliklarga मखसूस सिर्फ uchraydilar. अफसरान के लिए कर दिए गए Lekin और bu आम ish मावन bizda अगर वहाँ से bo'lmasligi पानी भी kerak. पी लेता था तो उसे नाराज़गी हो जाती थी ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए हमारे अंदर। Aytganimdek, ba'zida ish joylarida muammolar chiqib turadi. Lekin sizning vazifangiz doimo बहरहाल ड्यूटी के दौरान जिस तरह xulq मैंने कहा bilan कई बातें हो bezanishingiz जाती हैं kerakligini ऊंच नीच हो bilishingiz जाती है shart. Shubhasiz, काम करते हुए sizlar लेकिन mehmonlar bilan हमेशा याद chiroyli रखें xulq कि asosida हमने खुश muomala अखलाकी को qilasizlar. हमेशा अपने सामने रखना मेहमानों से तो खुश अखलाकी से पेश आएंगे ही अगर आपस में भी Xuddi shu खुश kabi खुल्की का मुजाहिरा o'zaro करें इजहार muomalalaringiz करें ham husni xulq asosida bo'lsin. तो मेहमानों पर भी इस पूरे माहौल का बहुत अच्छा असर होगा Mehmonlar va jalsa muhitiga o'z ta'sirini और o'tkazadi. मजीद माहौल खुशगवार होगा Natijada जो गैर jalsani मेहमान o'rab आए olgan होते हैं butun उन पर भी muhit अच्छा नेक असर yaxshilanadi. होगा
और फिर इसी तरह shuningdek खुद भी abadiy emas mehmonlar ham अपनी नेकियों yaxshi में इजाफा कर रहे taassurotlarga ega होंगे bo'ladilar. खुशबुकी का मुजाहरा करके Bunga ilova अल्लाह ताला की रज़ा savoblaringizni हासिल करने वाले chiroyli बन रहे हैं। muomala bilan to'ldirib Allohning तो ये बात rizosiga याद रखनी erishasizlar. चाहिए कि हर Lekin ड्यूटी देने वाले barcha ishchilar shuni को bilsinlarki, हर कारकुन को mehmondorchilik bu mehmonlarga Ke bo'lgan iltifot emas, balki मेहमान Masih नवाजी Maud कोई एहसान alayhissalom नहीं aytganlaridek mehmonning बल्कि haqqidir. जैसा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने Shuningdek, Rasululloh फरमाया है, sallallohu alayhi vasallamning buyruqlari hamdir. जो जिसका जिक्र हो चुका है पहले, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही फरमाया है कि ये मेहमान का हक है और अल्लाह ताला Haqlarni ado हुकूक qilish की अदायगी के bobida बारे में क्या Alloh फरमाता taolo है? shunday deydi. एक जगह Va फरमाया qarindoshga uning वातिज़ haqqini ber कुर्बा हक़्क़हु va miskinga ham, वब्न सबील musofirga ham, वला ammo तुबज़िर isrofgarchilik qilma. तब्ज़ीरा और क़राबतदार को भी इसमें Bu हक़ yerda दो और मिस्कीन को odamlardan 3 toifaning haqlari musofir zikr ko- qilindi. और फजूल खर्ची Lekin और इसराफ endi ना bu करो। munosabatda faqat यहाँ तीन किस्म के लोगों musofirning के haqqini हुकूक zikr की बात qilmoqchiman. हो रही है लेकिन आज के मज़मून के Musofirlar हवाले ham से bir necha turli bo'ladi. मुसाफिर के हक की Lekin तरफ तवज्जो ularning दिलाऊंगा eng baxtiyori मुसाफिरों Alloh की कई taoloning किस्में rizosi va amalga लेकिन जो ko'ra खुदा safar ताला की qilganlar. खातिर और खुदा Hadisda ताला के कहने kelganki, से सफर करते हैं Alloh va uning rasuli वो सबसे zikr ज्यादा qilingan खुशकिस्मत majlislar, farishtalar majlisda एक o'tirganlar हदीस में आता haqqiga है duo qilishadi. कि ऐसी मजलिस में Allohning fazli जिसमें अल्लाह ताला marhamati और उसके bilan रसूल का जिक्र हो रहा हो bizning ham उस yig'ilishimiz मजलिस में बैठने वालों पर Allohni zikr qilish Firishta भी ifodasidir. सलामती और दुआओं के तोहफे भेजते हैं Shu majlisga kelish uchun हमारे safarga जलसे भी chiqqanlar juda अल्लाह ताला oliy के maqom फजल से kishilardir. ऐसी मजालिस हैं Chunki farishtalar ular और uchun duo इन मजलिसों qilishadi. में शामिल होने के लिए सफर करके आने वालों का मुकाम भी बहुत बुलंद है Alloh taolo ular haqlarini Yasniyat. qoyim qilgan ana shu Chunki musofirlar xizmatini unke ado liye qiluvchilar दुआएं कर रहे baxtiyor हैं kishilardir. बस खुशकिस्मत हैं वो लोग जो ऐसे Shubhasiz मुसाफिरों की खिदमत bu haqni ado qilguvchi mehmon Allohning navoziyga rizosiga haq erishgan ado kishi करने bo'ladi. जिसका हक खुदा ताला ने कायम फरमा दिया Axir Allohning rizosiga Lekin erishgan उसकी अदायगी kimsadan करने ham वाला baxtiyor kishi bormi? अल्लाह ताला की रजा को हासिल करने वाला होगा और जो खुदा ताला की रजा को हासिल कर ले Agarda jalsa tizimi उससे ustida ज्यादा fikr खुशकिस्मत और yuritsangizlar, कौन हो सकता है uni g'aroyib tizim ekanligini agar bilib g'or करें olasizlar. तो अजीब निजाम है ये Chunki जलसे का भी yaxshiliklar कि eshigi एक नेकी के बाद bizga paydarpay दूसरी नेकी ochiladi. के दरवाजे Boshqa हर एक के लिए खुलते aytganimdek, चले जा रहे हैं har bir ko'ngilli xizmatchi kishi बस जैसा कि मैंने शुरू xizmat में कहा था mohiyatini idrok qilmog'i कि खिदमत के va जज्बे की uni रूह को doimo ko'z o'ngida हर saqlamog'i खिदमत करने kerak. वाले को समझने की जरूरत है सामने रखने की Ularning जरूरत है avvaldan shu ruhda वो amal इस qilishlariga करते shubha भी yo'q. हैं इसमें मजीद बेहतरी पैदा Lekin करने की ular जरूरत है o'z darajalarini rivojlantirishga ड्यूटी देने वाले ehtiyojlari bor. सिर्फ इसलिए ड्यूटी ना दें Jamoa ularni कि yordam जमात की तरफ से मुतालबा है qo'lini cho'zishga yoki कि चलो हाथ Xudo बटा दो Mullah काम Ahmadiyya करने वालों का va सदर खुदा Najma मरियम दिया ने Inoyilloh कह दिया mas'ullar है कि वो काम ularni अमल करने ko'ngilli से आ xizmat जाओ suratda ishlashga chaqirgani uchun यजना की सदर ने कह दिया है ular बतौर jamoaga एहसान काम va करने के लिए mas'ullarga iltifot में शामिल हो qilyapmiz deb xizmat qilmasinlar. नहीं Yo'q, बल्कि मकसद balki xizmat खुदा qilishdan ताला की maqsadlari रजा का हसूल Allohning rizosiga erishmoq bo'lishmog'i हाँ हजरत bo'lishi kerak. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Sizlarga के सहाबा sahobalarning ने Alloh va uning rasuli किस rizosiga तरह अल्लाह erishish ताला uchun और उसके रसूल mehmonga की qanday खुशनुदी qilib खातिर izzat ikrom ko'rsatganlariga मेहमान misol नवाजी की keltiraman. और उसके हक अदा किए इसकी एक मिसाल पेश करता Sizga हूँ o'qib bermoqchi bo'lgan bu rivoyat इस रिवायत qanchalik में o'qimang, रिवायत को हम har जितनी दफा safar भी सुने yangi और ta'm पढ़े va yangi dars एक नया beradi. मजा देती है Abu Hurayradan सबक rivoyat मिलते हैं qilinadiki, kunlardan Hazrat Abu birida Hurayra Nabiy sallallohu alayhi vasallamga bir बयान musofir करते हैं keldi. कि एक U zot मुसाफिर uylariga xabar हाँ yetkazdilar. हजरत Bu सल्लल्लाहु अलैहि kishiga वसल्लम के पास aytildiki, आया uyda suvdan आप bo'lak सल्लल्लाहु narsa अलैहि yo'q. वसल्लम ने घर कहला भेजा कि मेहमान के लिए खाना भिजवाओ जवाब Shunda आया Nabiy पानी के सिवा sallallohu घर में alayhi कुछ नहीं vasallam sahobalariga qarab, इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने qaysi biringiz bu kishini Sahoba mehmon se qiladi फरमाया, dedilar. इस मेहमान के खाने का Shunda बंदोबस्त कौन करे Ansoriylardan biri एक men yo अंसारी ने अर्ज किया Rasululloh कि हुजूर dedi. मैं इंतजाम करता हूँ Bu चुनांचे वो kishi घर गया mehmonni और uyiga बीवी से olib कहा keldi va xotiniga कि आ हजरत Rasululloh सल्लल्लाहु sallallohu अलैहि alayhi वसल्लम vasallamning के मेहमान mehmoniga को taom ber dedi. बीवी ने जवाबन कहा Ayoli आज घर में dediki, सिर्फ बच्चों के bugun खाने के लिए है bolalarimizga yetkudek taomdan Ansari boshqa ne kaha, narsa yo'q. अच्छा तो खाना तैयार U करो kishi फिर taomni चिराग tayyorlab जलाओ bolalarni जब बच्चों के खाने yotqizgin-da, का वक्त आए chiroqni yoq तो dedi. इनको थपथपाकर और Xotini बहलाकर सुला taomni दो tayyorladi, चुनांचे bolalarni औरत ने खाना तैयार yotqizdi किया va chiroqni चिराग yoqdi. जलाया So'ng बच्चों को o'rnidan भूखा सुला turib, दिया chiroqni फिर tuzatib चिराग qo'yganday रोशनी के bo'lib बहाने uni उठी o'chirib qo'ydi.
और जाकर चिराग बुझा दिया so'ng और फिर er दोनों xotin mehmon bilan birga मेहमान के o'tirib साथ बैठे unga ये o'zlarini जाहिर करने xuddi लगे yeganday qilib कि वो भी ko'rsatdilar खाना va खा och रहे हैं। holda yotdilar. बस वो दोनों रात Tongda भूखे ही रहे। Ansoriy Nabiy sallallohu सुबह alayhi जब vasallamning वो अंसारी oldilariga हुजूर की खिदमत kelganda में हाजिर हुआ u kishi kulib तो आपने हंसकर Alloh फरमाया kecha qilgan कि ishingdan तुम्हारी रात kuldi की तदबीर से तो yoki अल्लाह Alloh ताला भी kecha मुस्कुरा qilgan दिया ishlaringizdan rozi या bo'ldi फरमाया कि dedilar. तुम दोनों के इस फेल Shunda को Alloh taoloning इसने पसंद va फरमाया। o'zlari इसी qiyin मौके पर ahvolda bo'lsalarda ये आयत नाज़िल हुई boshqalarni o'zlaridan ustun वयुसिरुना अला qo'yadilar अनफुसिहिम va वलौ काना kimki बिहिम खसासा o'z nafsining वयुका baxilligidan शुह नफ्सिहि saqlanib olinsa फउलाइका हुमुल मुफ्लिहून। o'shalar yutuqqa ये पाक बातन और erishguvchilardir इरशाद degan पेश है kalomni जो इस nozil मोमिन bo'ldi. अपनी जात पर दूसरों को तरजीह देते हैं जबकि ya'ni खुद जरूरतमंद o'sha और pok भूखे va होते muxlis हैं mo'minlar और जो नफ्स के o'zlari बुखल से muhtoj बचाए bo'la गए turib वही कामयाबी हासिल boshqalarni करने वाले। o'zlaridan ustun qo'ydilar. ये देखें कितनी बड़ी कुर्बानी है। Kimki o'z baxilligidan saqlansa ana o'shalargina yutuqqina मेहमान को खाना erishadilar. खिला दिया। Ularning bu आज अल्लाह ulkan ताला के फजल qurbonliklariga से boqinglar. शायद ही किसी की ऐसी O'z हालत bolalarining taomini mehmonga और खास berish तौर पर uchun ularni och जमाती holda मेहमानों के लिए yotqizdilar. तो Ehtimol ऐसी bu सूरत zamonda shunday हाल अल्लाह ahvolga ताला की तरफ से tushadigan बिल्कुल mehmonlar नहीं। topilmas. वो Ayniqsa मेहमान जो थे jamoamizning जिनकी खातिर mehmonlari इस खानदान ने कुर्बानी दी ular Allohning fazli marhamati bilan umuman Bu bir bunday jumati og'ir mehmoni ahvolga edi. tushmaydilar. दीनी O'sha तरह से oila आने वाले mehmondorchilik मेहमान थे। qilgan Nabiy हाँ, sallallohu हज़रत alayhi सल्लल्लाहु vasallam अलैहि वसल्लम zamonlaridagi के mehmon आपके ham मेहमान थे। jamoaning mehmoni va ऐसी ham मिसालें o'sha कायम oilaning करके mehmoni edi. Chunki हमें मेहमान u नवाजी diniy की maqsadda अहमियत का kelgan सबक edi. दिया गया। Sahobalar ana shunday namunalar मेहमान qoldirdilar जो toki हज़रत bizlar सल्लल्लाहु mehmonga अलैहि वसल्लम का izzat मेहमान ikrom था। qanday bo'lishini bilib उसका एक olaylik. बहुत बड़ा मुकाम था। O'sha mehmon juda hurmatli और edi आज chunki u आप सल्लल्लाहु Nabiy अलैहि वसल्लम के sallallohu alayhi गुलाम vasallamning सादिक के जो मेहमान mehmonlari हैं edi. Bizga tashrif उनको भी buyurib खुदा ताला kelayotgan ने bu mehmonlar बड़ी esa अहमियत दी है। Nabiy sallallohu alayhi बस हर काम vasallamning करने वाले को bizning asrimizdagi इस sodiq अहमियत को qulining अपने सामने mehmonlari रखना edi. चाहिए। Ular Alloh लेकिन बज़ाहिर ये taologa जुल्म लगता है taolo ularga ham कि बच्चों buyuklik को ato जबरदस्ती qildi. भूखा Shuning रखा uchun गया। har bir ko'ngilli लेकिन xizmatchi कुर्बानी ularning bu buyukligini और खिदमत e'tiborga का एक olishi आला kerak. नमूना कायम किया गया Bolalarni जिसमें पूरा खानदान majburiy शामिल ravishda होगा। och qoldirish nohaq ishdek ko'rinadi. Haqiqatda esa खुशी से u oila और a'zolarining खुशनुमा से। barchasi ishtirokida ko'rsatilgan लेकिन इन qurbonlik बच्चों को va भी खुदा boshqani ताला ने o'zidan बहुत ustun नवाजा qo'ymoqning buyuk namunasiga जैसा कि misoldir. इस आयत के मजमून से वाज़ेह है। Bunda ba'zilari o'z xohishlari अल्लाह va ताला ने ऐसे लोगों bilan को ba'zilari majburiy उसमें ravishda उनमें ishtirok शामिल qildilar. फरमाया। Shak shubhasiz Alloh taolo o'sha और bolalarga वाले ham कौन o'z लोग fazli हैं? marhamatini अगर ato हम इसकी मानी etgan. देखें Bu narsa तो इसकी वसअत o'shalar पता yutuqqa चलता erishguvchilardir oyatidan वो ochiq हैं ko'rinib turibdi. है जो फूलने फलने वाले हैं, O'sha yutuqqa जो erishguvchilar कामयाबी kim? हासिल करने वाले हैं, Buni वो oyatdagi जो अपने नेक falah और kalimasi, आला ya'ni ख्वाहिशात yutuq को हासिल so'zining करने वाले ma'nosini o'rganish bilan bilib और इस वजह olamiz. से खुशी Yutuqqa हासिल करने वाले erishuvchining और हर ma'nolari अच्छाई को पाने वाले quyidagichalardir. Rivojlanuvchi va taraqqiy topguvchi, इन maqsadiga अच्छाइयों और erishuvchi, कामयाबियों की हालत orzusiga में erishish bilan xursand kishi, रहने वाले हैं, ezgulikning barcha turlariga जिंदगी erishuvchi, के आराम और सुकून को पाने वाले हैं, muvaffaqiyatli inson, qalb हिफाजत में आने xotirjamlikga वाले हैं। erishgan kishi va ofatlardan saqlangan बस kishi. एक Boqinglar, वक्त के खाने की कुर्बानी mehmonlar uchun bir taom mehmon qurbonlik navoziy qilish ne bilan उन्हें अल्लाह Allohning ताला की rizosiga खुशनुदी का erishmoqlikdan qo'shimcha कहाँ ravishda पहुंचा दिया yana qanchalik barakatlarga और जिसको खुदा ताला की रजा के साथ Allohning सब कुछ मिल rizosi जाए, bilan birga उसे और क्या ushbu चाहिए? barakatlarga erishgan kishi yana nima बस xohlashi हमेशा mumkin? याद रखना चाहिए Mehmonga ये वो izzat मुकाम है ikrom ko'rsatgan kishi uchun जो मेहमान Alloh नवाजी करने taolo वालों को taqdir मिलता है। qilgan maqom ana shu ये वो ekanligini मुकाम doimo है esda जो हमें tutaylik. अपने मेहमानों की खिदमत करके Mehmonlarimizga izzat हासिल ikrom करने की ko'rsatish bilan ये वो erishmog'imiz मयार है muhtoj maqom mana shu. जो हमें इंशाअल्लाह ताला Bu maqom esa अल्लाह ताला का biz uchun Allohga qurb yaqinlikni dilaकर paydo qilib, हमारी दुनिया और natijada आखिरत dunyo va संवारने का oxiratimiz मुझे बनेगा। obod bo'ladi. Doimo esda बस हमें tutinglar. याद रखना चाहिए Alloh taolo Masih कि हमें Mavud हज़रत alayhissalomning मसीह mehmonlariga मौऊद xizmat qilish के fursatini berish मेहमानों bilan की खिदमत का मौका अता yutuqqa फरमाकर erishguvchilar safiga अल्लाह kirishga ताला imkon हमारे लिए berdi. मुफ्लिहीन में Darsadagi शामिल होने barcha के ko'ngilli रास्ते ishchi खोल रहा है। xizmatchilar ushbu fayz barakalarga अल्लाह करे कि ergashuvchilardan तमाम bo'lsin खिदमतगार तमाम deb कारकुनान Allohga duo qilaman. इस फैज Shuningdek, को हासिल करने वाले jalsaning बने tashkiliy ishlari va tizimida और yengillik जलसे के जो ato qilsin. इंतजामात हो रहे हैं अल्लाह ताला उनमें भी Juma आसानियां namozidan पैदा so'ng फरमाए। birodarimiz Zuhur Ahmad Kiyoni janoblariga g'oyibona janoza namozini o'qiyman. नमाज U जुमा kishi के बाद 21-avgust kuni मैं एक जनाजा भी Karachining पढ़ाऊंगा Orangi Town mintaqasida जो shahid हमारे एक bo'ldi. शहीद Inna भाई lillahi va inna परम ilayhi ज़हूर अहमद roji'un. साहब यानी का है Uning shahid जिनको bo'lish voqeasining tafsiloti औरंगी टाउन quyidagicha. कराची में U mashinasini ta'mirlash uchun ustaxonaga qo'yib kelgan edi. 21-avgust kuni soat 11:15 da ustaxona egasi mashinani olib kelgan. Mashina uning uyidan uzoqroq joyda turgan. U kishi
o'z qo'shnisi अपने दोस्त के साथ Said Nurul Haq, u kishi 11 bizning बजे jamoadan 30 bo'lmagan, अगस्त को bilan mashinani tekshirish uchun chiqqan. गाड़ी जिसको सही करवाने के लिए दी थी वो लेकर आया Cholari गाड़ी mashinani tekshirib गाड़ी कुछ qaytayotgan फासले तो खड़ी paytlarida थी चेक करने के लिए to'satdan गए moped mingan ikki जब आप noma'lum बाहर kishi आए paydo bo'lgan. तो इसी असना में आपके पड़ोसी नूरुल हक साहब जो Ulardan गैर biri जमात हैं, tushib, वो भी बाहर आ गए और ये तीनों गाड़ी देखने चले गए। जैसा मैंने shafqatsiz कहा गाड़ी घर से suratda थोड़े फासले पर खड़ी थी। janob Zuhur Ahmadga qarab तीनों जब गाड़ी o'tashgan. चेक करके वापस आ रहे थे कार चेक करके तो एक मोटरसाइकिल पर Shunda दो uning हमलावर qo'shnisi आए Said जिनमें से एक Nurul Haq मोटरसाइकिल से उतरकर hujum qiluvchiga जहूर tashlangan. साहब पर अंधाधुंध फायरिंग Shu शुरू कर onda unga qarab hujum Jissi qiluvchilarning Zuhur Sahib ikkinchisi o't ochgan va ikkovi ham चीज पर qochib जहूर ketgan. साहब के पड़ोसी अनवारुल Zuhur हक साहब ने Ahmadning qizi हमलावर के हाथ पर uyda झपट्टा choy मारा। ichib o'tirganda o'q ovozini Jissi eshitib हमलावर जो दूसरे derazadan साथी ने qaraganda नूरुल hujum हक साहब qilganlar पर qochib भी फायरिंग शुरू ketayotgan कर दी bo'lgan. और फरार हो गए। Qiz ularga qarab जहूर साहब की बेटी ने finjonni जब फायरिंग की uloqtirdi. आवाज सुनी Shunda ular deraza tomonga उसने qarab ऊपर o't खिड़की से ochishgan. देखा Lekin Allohning दो fazli karami मोटरसाइकिल bilan से qiz फायर करके salomat दौड़े जा रहे qolgan. हैं। Birodarimiz चाय पी रही थी, खिड़की से Zuhur खड़ी थी, Ahmad उसने o'z joyida og'riq चाय का alamidan कप shahid हमलावर bo'lgan. फेंका। Inna lillahi va inna उस ilayhi पर भी उन्होंने roji'un. फायरिंग शुरू कर दी। U घर 47 की yoshda खिड़की पे edi. भी फायर लगे आके। Uning लेकिन बहरहाल jamoamizdan बच गई। bo'lmagan qo'shnisi muhtaram Said Nurul जहूर Haq साहब ham तो जख्मों की og'riqlar ताब में alamidan लाते हुए shahid bo'ldi. मौका पर ही Uni शहीद ham हो गए। Alloh इन्ना taolo लिल्लाहि व इन्ना इलैहि o'z राजिऊन। rahmatiga olsin va mag'firat शहादत qilsin. के वक्त मरहूम की उम्र 47 साल थी। Shahid इनके Zuhur पड़ोसी Ahmadning जो गैर जमात oilasiga के नूरुल हक साहब Ahmadiyat uning ikki वो भी amakisi जख्मों की ताब orqali में लाते kirdi. हुए शहीद हो गए। अल्लाह ताला उनसे भी रहमत और मग़फ़िरत का सलूक Ular फरमाए। janob Yusuf Kiyoni va janob Muhammad Kiyoni edilar va ज़हूर साहब शहीद के 1936 खानदान में yilda bayat हिंदी qilgan खुद edilar. आपके चचा Har यूसुफ कियानी ikkalasi साहब ham और मुकर्रम मोहम्मद सईद कियानी ahli साहब के जरिए ilmlardan हुआ edi. था। आप Ular दोनों को izlanish va 1936 o'rganish में orqali बैत bayat करने की qilgan edilar. तौफीक मिली थी। So'ng ulardan keyin shahidning दोनों ही otasi साहिब va इल्म yana थे boshqa और 3 बाकायदा amakisi मुतालिया bayat करने के qilganlar. बाद Uning बैत की oilasi तौफीक पाई। Kashmirdagi फिर उसके Muzaffarobodning बाद मरहूम Premkot शहीद के qishlog'idan edi. वालिद Shahid और दीगर तीन चचा भी अंदर शामिल 1966 हो yil गए। tug'ildi. 1976 इनका खानदान yilda प्रेम कोट Karachiga मुजफ्फराबाद borib, कश्मीर से ताल्लुक u yerda रखता था। bakalavr diplomiga ega bo'ldi. ये So'ng 1966 में पैदा Moliya हुए थे। vazirligiga ishga kirdi. 1976 में कराची शिफ्ट हो गए। Shahid bo'lgan वहीं paytida उन्होंने दियत और तालीम kontrabandaga हासिल की। qarshi kurash bo'limida फिर muhosib yo फेडरल बोर्ड ऑफ muhosib रेवेन्यू noibi में edi. मुलाजमत अख्तियार कर ली। शहादत के वक्त तक महकमा कस्टम के एंटी स्मगलिंग यूनिट में Shahid बतौर o'z mintaqasida jamoa a'zolariga juda ko'p yordam डिप्टी berar edi. क्लर्क या क्लर्क O'zi axloqli bo'lib, mol dunyosi bilan jihad qiluvchilarning avvalgilaridan edi. ज़हूर साहब ने Mehmonga मजलिस से izzat, इंतहाई ताउन ikrom करने वाले थे। ko'rsatish ko'zga इंतहाई ko'rinarli मिलनसार, xislatlaridan माली कुर्बानी edi. में Kelgan सफ़े har अव्वल bir के mehmonga शामिल izzat थे। ikrom ko'rsatishda इसी mo'l तरह aloqa मेहमान qilardi. नवाजी आपका खास Jamoa वस्फ था। mas'ullarni hurmat qilardi. कभी घर आए हुए मेहमान Jamoaning को मेहमान vasiyat नवाजी के nizomiga बगैर a'zo वापस जाने edi. देते। Shuningdek, da'vat va targ'ibot हर ishlariga जमाती ishtiyoqmand की edi. इज्जत Alloh और taolo किसी unga किस्म की शिकायत को मौका न देते। 2009-yilda bir birodarni Shahid jamoa marhum kirgizishga muvaffaq bo'lgandi. musiqiy Shahid bo'lish hodisasidan so'ng hamkasblarning इसी तरह ko'plari तबलीग का shifoxonaga भी शौक kelishdi. था। So'ng बैत करवाने की janozaga ham तौफीक मिली keldilar. उनको। Ularning har biri shahidning axloqi go'zal edi deb maqtadilar. Ulardan biri uning jasadi yonida yig'lab, har safar ish paytida g'azablansak, bizlarni sabr qilishga undar edi dedi. लोगों ने शिरकत की। Idorasining mas'ullaridan biri janob Zuhur Kiyoni shijoatli askarlarimizdan biri edi. U bizlarni juda qisqa vaqtda o'zining yaxshi axloqi bilan sehrlagan edi. Bugun shijoatli do'stimizdan ayrildik dedi. Uning qaynotasi janob Bashir Kiyoni dediki, shahid oilaning har bir a'zosiga yordam berardi. Alloh taolo unga mol va dunyodan bir kenglik ato qilgan edi. Oila a'zolarining barchasi ehtiyojlarini qondirardi. Ularning ta'limiga ahamiyat berib, yaxshilab nazorat qilib turardi. Uning bevasi dedi. Unga Alloh taolo pokiza qalb bergan edi. Ehtimol uning shahid bo'lishini nazarda tutib shu pokiza qalbni bergandir. बच्चों के साथ भी आपका ताल्लुक इंतहाई शफकत का था। बच्चों की जरूरियात का मुकम्मल ख्याल रखते, उनकी तालीम की bolalarni umuman o'qishmasdi. गहरी निगरानी Shahid करते। bo'lishidan bir necha lahza oldin menga आपकी अलिया ने कहा कि अल्लाह ताला ने उनको इतना अच्छा दिल oyoq zalimni tozalab qo'y, men tezda kelaman dedi. शायद इस शहादत के लिए ही ये अच्छा दिल Va दिया था। uydan tabassum qilgan holda chiqdi. बच्चों को कभी नहीं डांटते थे। कहती हैं कि शहादत से Hujumdan पहले मुझे so'ng कहा unga qarash कि uchun मेरी जूती uydan साफ कर दो, मैं भी आता chiqqanimda हूं। फिर मुस्कुराकर नीचे उतरे। o'zi yarador हमले के holatida बाद कहती हैं menga कि va bolalarga बच्चों के साथ tabassum जब घर से bilan बाहर आई qaradi.
और उन्हें देखा तो उन्होंने मुझे और बच्चों को मुस्कुराते go'yoki देखा जख्मी हालत में bizlar bilan जैसे खुदा कह रहे vidolashayotgan हैं और फिर edi. अपनी जान अपने खालिक हकीकी के सुपुर्द कर दी So'ng jonini yaratgan zotga topshirdi. खुद तो Bolalarni बच्चों को umuman कभी कुछ नहीं कहते urishmasdi. थे लेकिन यहाँ Lekin से जो मेरा खुतबा जाता था xalifaning हमेशा xutbasini एमटीए पर बच्चों MT कहते थे orqali सुनना इस पे बहरहाल नाराजगी का lekin इजहार करते थे xalifaning xutbasini MT orqali eshitishga buyurar edi. बेटियों के साथ खास Agar शफकत और मोहब्बत का सलूक था eshitmasalar, faqat ana shu sababli ularga g'azablanar edi. Ayniqsa आपकी qizlariga उस्मान जान mehribon ने edi. आपकी Ular अहलिया alohida mehr ताहिरा qilardi. ज़हूर O'zidan कियानी keyin साहिबा bevasi इसके Tohira अलावा Zuhur 3 बेटे और Kiyoni, 4 3 बेटियां o'g'il हैं va 4 qiz qoldilar. इमरान कियानी O'g'illari 20 Imyon साल की उम्र Kiyoni है yoshi कामरान कियानी 20 da, 14 Kamron साल Kiyoni yoshi सरफराज 14 da, 3 साल Sarafroz दो Kiyoni बेटियां हैं yoshi नूर 3 सबा da, qizlari 16 esa साल नूरुलैन Nur 14 Saba साल yoshi कैफर 16 da, मजीद Nur 7 Ayn साल yoshi फाइकल 14 da, 5 साल Atiyatul Mujib 7 yoshda, अल्लाह ताला Foiq Zuhur yoshi मरहूम 5 के da. दर्जात बुलंद Alloh फरमाए taolo marhumning और उनके darajalarini बच्चों को ko'tarib, bolalari va भी अपनी bevasini हिफाजत o'z में रखे himoyasiga उनकी olsin. अहलिया को हिफाजत में Bu रखे zarbani ko'tarish uchun और ularga सब्र sabr बर्दाश्त करने की toqat तौफीक अता bersin. फरमाए Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على